Oldin 1 million dollar puli bo'lgan tadbirkorni maske show qilib bir yerga chaqirtirardi. Chaqirib, "Sen pulni qayerdan olding?" der edi. Keyin u pul sandiqqa tiqilardi yoki birovga olib borib berilardi. Shavkat Mirziyoyev. Oldin 1 million dollar bo'lgan tadbirkorni maske show qilib chaqirardi bir yerga chaqirgisi. Kecha Hashimov ham shu to'g'risida aytdi, lekin ochiqcha ayta olmadi. Chaqirib, "Sen pulni qayerdan olding?" derdi. Keyin u pul sandiqqa tiqilardi yo birovga berilardi yo borib berilardi. Mana hozir meni niyatim har bir tadbirkorda 10 million, 20 million, 100 million ochiq halol mehnat qilib elga baralla ko'rsatib, xalqqa xizmat qilib, bag'ri keng tadbirkor bo'lish uchun hamma imkoniyatlar ochiq. Birov tekshirishga, birov uni qayerdan bu pulni olding, adolatli mehnat qilsa, marhamat boy bo'lsin. Birinchi marta men qadam qo'yganimda bu lavozimga, bu prezidentlik vakolatimni berganda xalqqa bitta gapim edim. Xalq boy bo'lmasa, davlat hech qachon boy bo'lmagan va bo'lmaydi ham. Mana shuni hamma bilish kerak. Muhtaram prezident, hozirgi bergan mana bu topshiriqlaringiz banklarga, rahbarlarga men vashib umuman o'zimni yo'qotib qo'yganimni ham tushunmay qoldim o'zim. Sizga katta rahmat. Muhtaram prezident. Вообще yo'qotma o'zingni, вообще. Rahmat. Yangilangan 5 mingtalik va 10 mingtaliklar. 10 ming so'mlik qiymatiga ega bo'lgan banknot ko'rinishi va tavsifi banknotning old tomoni. Toshkent shahrida 1551-1575-yillarda qurilgan Ko'kaldosh madrasasi me'moriy yodgorligi. Tillarangdan yashil rangga o'zgaruvchi element. Banknot seriyasi va raqami, bo'rtib turuvchi tasvirlar. Galografik himoyalangan o'zib yozuvi mavjud metallashgan himoya ipi. Ko'rish qobiliyati past bo'lgan insonlar uchun banknot nominal qiymatini aniqlash belgisi. Tuya tasviri va 10 ming raqami ko'rinishdagi suv belgilari. Ushbu banknotning orqa tomonida banknotning old va orqa tomonlarini bir-biriga mos tushirish uchun xizmat qiluvchi registr. Nusxa ko'chirishga qarshi himoya elementlari. Halqalar. Milodan avvalgi 1-asrga tegishli bo'lgan Shoshtepa arxeologiya yodgorligi. Ogohlantiruvchi so'z. 10-12 asrlarga tegishli bo'lgan sopol lagan. 10 asrga tegishli bo'lgan ro'zg'or idishi. 5000 so'mlik qiymatiga ega bo'lgan banknot ko'rinishi va tavsifi. Banknotning oldi tomoni. Samarqand shahrida 1619-1635-yillarda bunyod etilgan Sherdor madrasasi me'moriy yodgorligi. Qirmizi rangdan yashil rangga o'zgaruvchi element. Banknot seriyasi va raqami. Bo'rtib turuvchi tasvirlar. Turli ranglarda to'g'lanuvchi metallashgan o'zib yozuvi mavjud bo'lgan himoya ipi. Ko'rish qobiliyati past bo'lgan insonlar uchun banknot nominal qiymatini aniqlash belgisi. Tuya tasviri va 5000 raqami ko'rinishdagi suv belgilari. Ushbu banknotning orqa tomoni. Banknotning old va orqa tomonlarini bir-biriga mos tushirish uchun xizmat qiluvchi registr. Nusxa ko'chirishga qarshi himoya elementlari halqalar. Milotdan avvalgi 8-4 asrlarga tegishli bo'lgan Afrosiyob arxeologiya yodgorligi. Ogohlantiruvchi so'z. Afrosiyob arxeologiya yodgorliklaridan topilgan 10 asrga tegishli naqshinkor sopollagan. Afrosiyob arxeologiya yodgorliklaridan topilgan 10 asrga tegishli sopol kuza. Dunyo bizni qabul qilishi kerak. Biz hech kimning uyiga bostirib kirganimiz yo'q. Taliban axborot va madaniyat vaziri. Taliban axborot va madaniyat vaziri vazifasini bajaruvchi Zabihulloh Mujohid radikal guruhining 2 matbuot anjumanida Taliban diplomatik aloqalarga tayyor ekanligini ma'lum qildi. Dunyo bizni qabul qilishi kerak. Biz hech kimning uyiga bostirib kirganimiz yo'q. Jahonga shuni ma'lum qilamizki, biz barcha bilan diplomatik aloqalar o'rnatishni xohlaymiz. Lekin hech kimning diniy ishlarimizga aralashishiga yo'l qo'ymaymiz. Biz o'z zaminimizdamiz. Hech kimning kuchini qabul qilmaymiz va hech kimga bo'ysunmaymiz, deydi Zabihulloh. Xabaringiz bor, prezident qaroriga ko'ra Milliy gvardiya mehribonlik uylariga ko'maklashish uchun biriktirilgan edi. Shu kundan boshlab Milliy gvardiya xodimlari yurtboshimiz qarorlari ijrolarini ta'minlashga kirishib ketdilar. 12 avgust kuni Farg'ona tumani Chekishura mahalla fuqarolar yig'inda istiqomat qiluvchi Valiyevlar oilasi Marg'ilon shahridagi 1 sonli mehribonlik uyidan tegishli tartibda 6-tagacha bola olishga sharoiti borligini bildiradi. Milliy gvardiya bu mavzuni ochiq qo'ymasdan oilaning sharoitini borib o'rganadi. Shart-sharoitlar bilan tanishish paytida oila barcha talablarga javob berishi aniqlanadi. Mazkur oila 3 yildan beri farzand asrab olish uchun tegishli idoralarga murojaat qilib, natija ola olmagan. Bu muammoni Farg'ona viloyati Milliy gvardiya boshqarmasi boshlig'i polkovnik Akbarov Shavkat O'ktamovich ijobiy hal qilib berdi.
Rasmiylashtirish masalasida esa Farg'ona shahar xalq ta'lim bo'limi vasiylik va homiylik organi mutaxassisi Xurshida Hakimova yaqindan yordamlashib, asrab oluvchi ota-onaga ko'maklashdi. Bugun Valiyevlar xonadoni mas'ullar ko'magida Marxulon shahridagi 1-sonli mehribonlik uyidan 6 nafar chin yetim bolani farzand qilib asrab olishdi. Polkovnik Akbarov hamda viloyat hokimining yoshlar bilan ishlash bo'yicha o'rinbosari Fayzullo Qosimov bolalarni oilaga biriktirish bilangina kifoyalanib qolmadi. Ularni holidan kunora shaxsan o'zi xabar olib, bolalar bilan suhbat uyushtirib kelmoqda. O'zbekistonda 13 mingta umumiy ovqatlanish obyekti 2021 yil yakuniga qadar yer va mulk solig'idan ozod qilinadi. Pandemiya davom etyapti va bu xizmatlar sohasi ayniqsa umumiy ovqatlanish va turizm korxonalari uchun qanchalik og'ir bo'layotgani barchamiz ko'rib turibmiz albatta. Bu borada umumiy ovqatlanish va turizm korxonalaridan o'tgan yili berilgan imtiyozlarni uzaytirish bo'yicha 300 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Shu bois jami 13 mingta umumiy ovqatlanish korxonasini yil yakuniga qadar yer va mulk solig'idan ozod qilamiz. Bu imkoniyat ularga 30 milliard so'm qo'shimcha ko'mak deganidir. Ularning boshqa soliqlardan mavjud 35 milliard so'm qarzlari muddatlari joriy yil yakunigacha uzaytiriladi. Kreditlarni qaytarish ham kechiktiriladi. Shu bilan birga turizm kompaniyalari va mehmonxonalarni turistik yig'imlardan 2 yil muddatga ozod qilsak nima deysizlar? Bu hozirgi qiyin sharoitda tushumi kamayib ketgan 2000 nafar tadbirkor ixtiyorida 150 milliard so'm qoladi degani. Shavkat Mirziyoyev: "Inflyatsiya darajasini kelgusi 2 yilda 5%ga tushirishni reja qilganmiz." Bundan buyon hukumat tomonidan xalqaro moliya tashkilotlaridan jalb qilinayotgan imtiyozli mablag'lar hisobidan banklarga beriladigan kreditlarning muddatini cheklash amaliyoti bekor qilinadi. Ushbu masala yechimiga Qo'chqorov, Eshmetov, Nurmuratov shaxsan mas'ul bo'ladi. 2021 yil 1 oktyabrdan boshlab ilgari 1 million dollargacha xorijiy valyutada olingan 6 mingga yaqin tadbirkorning jami 1 milliard dollarga yaqin kreditlari tadbirkor va tijorat banklari o'rtasidagi kelishuvga asosan milliy valyutaga o'tkazib beriladi. Umuman yuqorida taklif etilayotgan mexanizmlar hisobiga tijorat banklarida har yili o'rtacha 30-40 trillion so'mlik milliy valyutadagi uzoq muddatli qo'shimcha resurslar shakllanadi. Bular hisobiga tadbirkorlar milliy valyutadagi kreditlarni uzoq muddatga va hozirgi stavkalardan kamida 5% arzon olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Men o'ylaymanki, bu yangi imkoniyatlar mamlakatimizda tadbirkorlik rivojiga katta turtki beradi, deydi davlat rahbari. Men yaxshi tushunaman, hamma arzon kredit olishni xohlaydi, lekin kredit foiz stavkalarini sun'iy pasaytirsak, pul bozordagi muvozanat buziladi. Shuning uchun iqtisodiyotga arzon kredit beramiz deb makroiqtisodiy barqarorlikni unutib qo'ymasligimiz lozim. Barqarorlik bo'lmasa, iqtisodiy o'sish bo'yicha ko'zlagan maqsadlarimizga erisha olmaymiz. Bu borada foiz stavkalariga bevosita ta'sir etadigan inflyatsiyani va yana takror aytaman. Inflyatsiyani pasaytirish hamda bank orqali kreditlash jarayonini to'liq bozor mexanizmlariga o'tkazishga qaratilgan ishlarni izchil davom ettiramiz degan Shavkat Mirziyoyev.